Skochmalarimiz keldi, narxi 3000 so'mdan. 30 grammlik atirlarimiz kelgan, narxlari 5500 so'mdan. Подарочный bo'lgan 100 gramm atirlarimiz kelgan, narxlari 12900 so'mdan. Feromon atirlarimiz 9900 so'mdan. Uchtasi birda bo'lgan Sharifi Rexonlarimiz uchtasini 15900 so'mdan. Georgina Rexona Sharifilarimiz bo'ladi 7900 so'mdan. Mana shunaqa ko'rinishda E vitaminli, улитка li Xitoy тоналка larimiz 5500 so'mdan. Aloe 98% загар imiz 6900 so'mdan. Sun 50% SPF загар imiz чистый Xitoyniki bo'ladi 7900 so'mdan. Qosh uchun fiksatorlarimiz чистый Xitoyga, качество si 100% javob beramiz. Narxi 4000 so'mdan. Mana shunaqa assortiment bor. Тоналка larimiz чистый Xitoyniki 8000 so'mdan qilib beramiz. Xo'p, 5 talik qo'l yorilgani uchun kremlarimiz 5 tasi birda 7500 so'mdan. 5 tasi 7500 so'm. Оптом chilar uchun 10500 so'mdan maskalarimiz 10 ta bo'ladi ichida. 10 tasi 10500 so'm, donachilar uchun 11000 so'm. Ikkitalik pomadalarimiz guruchlisi bor, qulupnaylisi bor, olchalisi bor. Narxi ikkitasiniki 6900 so'm. Bizani kuzatishda davom etinglar. Parfumeriya, kosmetik sohasi bilan, atirlar bilan shug'ullanadigan tanishlaringizni bu video jo'natib qo'yinglar. Ko'proq tarqalsin videomiz. Xalq maza qilsin, bo'ldi.